demak agar biz integralx ishlab chiqarishni amalga oshiradigan bo'lsak unda o'z tozalik talablari mavjud bunda birinchi navbatda havoning tozaligi chang miqdori judayam kam bo'lishi nol besh mikrondan ortmagan bo'lishligi kerak toza havo bo'lishi kerak xonada xonada yuqori tozalik integral mikrosxemalarni olishda ishlatiladigan foydalaniladigan xonaning tozaligi miya operatsiyasi o'tkaziladigan xona tozaligidan o'n ming marta toza bo'lishi zarur va bu yerda havo tezligi havo tezligini ham boshqarish juda muhim hisoblanadi bo'lmasa demak chang zarralari bizni ishlatayotgan ishlayotgan protsesimizga ta'sir qilishi mumkin va bu yerda ishchilar albatta maxsus kiyimlarda yurishadi chang zaralarni o'zi bilan olib yurmaydigan va laboratoriya xonasiga kirishdan oldin ishchilar or, oraliq xonadan o'tib oraliq xonada tozalanib keyin ishlashlari talab etiladi xonaning tozalik darajasi albatta birinchi sinf bo'lishi birinchi klass tozalik darajasida bo'lishi shart va xona oppoq holatda emas ulra ultra binafsha nurlardan himoya qilingan sariq rangda bo'lishi talab etiladi sababi bu texnologiyada asosan fotolitografiya jarayonlarida foydalaniladi fotolitografiya jarayonida ishlatiladigan fotorejistlar ultra binafsha va ko'rinadigan nurlarga juda sezgir hisoblanadi